Ustoz, bu sözni tinglaganda qalblar jumbushga kelib, ko'ngillar yorishib ketadi. Zero esimizni tanigan ilkollarimizdan boshlab to hozirga qadar aynan ana shunday zotlar bizning qo'limizdan tutib kelmoqda. Bilamizki, har kasbning o'z ustozi bor. Eng mashaqqatli va yuksak mas'uliyat talab qiladigan kasblardan biri, ya'ni ichki ishlar organi xodimi degan nomning o'zi sharaf bo'lsa, shu kasbning ustozlik darajasini olish ikki karra sharafdir. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati tomonidan sohada uzoq yillar samarali mehnat qilgan bir guruh faxriylar holidan xabar olindi. Ko'p yillar ichki ishlar tizimida, shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida ham faoliyat yuritgan iste'fodagi polkovnik Tohir Nugmanovning farzandlari ham bugun shu sohada xizmat qilib kelmoqda. Ular bilan o'tgan samimiy suhbat davomida iste'fodagi polkovnik tanlagan sohamiz sabr, iroda va sadoqat talab etadi. Shunday ekan, hamisha xalqning xizmatini sharaf bilan bajarmoq lozim deya ta'kidladi. Yurtimiz tinch bo'lsin, sizlar kuch-quvvat, saylovlar yaxshi o'tsin, sizlarni yomon kunni xudo saqlasin, ishlaringga omad, faqat xursandchilik bo'lsin, berilgan topshiriqlarni alohida yetib bajarib Xalqning dong yuzlari yorilmasin. Rahmat. Shundan so'ng boshqarma rahbari boshchiligida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida turli lavozimlarda mehnat qilgan iste'fodagi mayor Tojixon ona Musayeva holidan xabar olinib, bir piyola choy ustida faxriy GAI xodimasining faoliyatlari yodga olindi. Tizimda yagona ayol xodima bo'lgan Tojixon ona o'sha paytdagi mashaqqat, mas'uliyat va sharafli xizmatlari davomida duch kelgan qiziqarli voqealar haqida hikoya qilib berdi. Uchrashuv so'ngida faxriylar hozirda sohada faoliyat olib bormasalarda shogirdlar tomonidan haligacha e'zoz va hurmat topayotganlardan minnatdor ekanliklarini bildirib, qo'llarini duoga ochdilar. Nazira Olimjonova va Usmonxon To'xtasinov, Namangan.